Barchaga salom. Sizlar men Husan Minecraft bizning yangi videomizga xush kelibsizlar bolalar. Ha boy. Qushloqqa chaqiryaptimi? Yo, qo'shni yaxshimisiz, tinchmisiz? Salom, Husan yaxshimisiz? Tinchmisiz? Ha, tinch. Nimaga chaqirayotgandingiz? Ko'chada holat katta, juda ham katta. Narsa bor. Nima bor? Qani, oz to'xtab turing. Nima bor? Hech narsa yo'q-ku. Hech narsa yo'q. Nima bo'ldi bu? Bola bu nima bo'ldi? Nima? Ulkan haligi sovg'ami? Bolalar juda ham ulkan sovg'a. Qonday. Qushloqlar bu nima bo'ldi? Bilmadim, kelsak shunaqa turadi ekan. Eshik bormikan? Qani kiraylikchi. Salom, Qorbobo. Ho. Salom bolakay, yaxshimisan? Ha, lekin mening ismim Husanboy. Ha, Husanboymi isming? Ha, mening ismim Husanboy. Xo'p. Sendan bitta iltimosim bor edi. Bola bu nima bo'ldi? Juda ham katta sovg'ami? Eshigi ham bor ekan. Kirib kelaylikchi. Salom Qorbobo. Salom bolakay. Lekin men bolakay emasman. Kimsan? Men Husanboyman. Ha, yaxshi. Xo'sh, Qorbobo nima qilyapsiz bu yerda? Ha, men qushloqlarga sovg'a ulashgani keldim. Yo'q, rostdan mengami? Ha. Rahmat. Xo'sh, lekin bir muammo bor. Qanaqa muammo bor aytavering. Sovg'alarning hammasi shu sovg'aning eng tepasida, shu katta sovg'aning. Xo'p, nima bo'libdi? Olib keling. Lekin uni tepasiga chiqqani joyda yo'q, chiqolmayapman. Qanaqa muammo? Prosta mana eshikni ochasiz, kirasiz. Nimaga ochilmayapti? Ha, bularga richak kerak. Ha, richakmi? Mayli, men sizga yordam beraman. Xursand bo'lasizmi? Faqat qayerda richaklar? Mana bu qorlarning ostida yotibdi, topolmayapman 2 soatdan beri. Xo'p. Bo'lmasam hozir endi olib kelay, lopatkami? Bo'lar. Qorbobo menga juda ham mas'uliyatli ish buyurib ketdi. Albatta qilishim kerak, albatta. Qila olmasam o'zinglar. Qushloqqa bo'lar. Hozir lopatkamni olaman. Tezroq. Yomon xursandman. Menga Qorbobo ishonganiga. Lopatkani oldim bo'lar. Endi ketdik. Let's go. Bo'lar. Qorbobo menga ishondi. Bilyapsizlarmi? Husanboy, nima bo'ldi o'zi? Yo'q, hech narsa. Eshikni yopyapman. Hech narsa bo'lgani yo'q. Qushloqlarga nimaga aytmading deyotgan bo'lsanglar bo'lar. Kiruvchi qushloqlarga aytmaganim sababi, qushloqlar hozir u yerda bo'lganini bilib qolsa, keyin yangi yechasiz qolmasligini bilsa, keyin ular xafa bo'lishadi. Undan ko'ra men ularga albatta aytmasdan sekin hammasini o'sha uylarga olib qo'yaman. Bo'ldi, kechqurun albatta. Xo'sh, chiqishda boshlaymiz. Qarashu. Bu yerda bormi? Yo'q. Mana bu yerdachi. Qayerda bo'lishi mumkin richak? Tushunmadim. Yo'qmi? Xo'sh, yo'q richak. Topdim. Bo'ldi, topdim. Mana bularni olib tashlaymiz. Xo'sh, richak, buzul va mayli. Tushirib tashlaylik. Menga kerak emas. Hozir menga mishat berish mumkin. Shunga mana bu richak va mana buni ham tashlayveramiz. Хорошо. Ha, mana buni ham richakni o'zimizga olamiz.
Xo'sh, va dechakdeb qo'yishni boshlaymiz. Let's go. Bo'ldi, ketdik endi. Elf? Salom Elf. Salom, salom Husanboy. Salom, meni ismim qayerda? Men hammasini ismini bilaman. Hammani. Rostdan. Xo'sh, mana bu yoqqa o'tishim uchun bironta ichak berasanmi? Ha, beraman senga. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa? Mana bu papod ichidagi shirinliklarni hammasini menga yig'ib bera olasanmi? Ha, albatta yig'ib bera olaman. Xo'sh, vashsha oson narsa-yu. Mana shirinliklar tushyapti ichidan. Rahmat. Xo'sh, mana buni ham olamiz. Juda ham oson-ku. Mana bu yerda ham bitta bor ekan. Хорошо. Juda ham charchab ketdim bo'ldi. Endi bunga emas endi. Mana qarochi, sizning anglaringiz menga endi richak bering. Richak uchun rahmat. Arzimaydi. Xo'sh, endi keyingisiga ham o'tsam, uzr. Mana bu ham qolib ketibdi. Hammasini yig'ibman o'ylabman. Uzr. Qarochi, mang. Rahmat. Bo'ldi. Uzr. Yana qarz qolib ketmang. Yana bitta elf. Yo'q, bu boshqacharoq. Salom Husanboy. Ha, rahmat. Xo'sh, senga qanaqa yordam kerak? Mana buni ichidagi shirinliklarni hammasi chochilib ketgan. O'shalar hammasini sandiqlarga отдельный tekis taxlab bersang yaxshi bo'lasdi. Bo'ldi. Shirinliklarni olamiz. Yo'q, masalan, shirinliklarni shu qo'ysak bo'ladi. Mana bularni, mana buni olamiz. Xo'sh, bularni ham отдельный olib chiqamiz. Buni ham bu yoqqa shirinliklar. Mana bu shirinliklar, bu yoqqa ayiqchalar bo'ladi. Hozir adashib ketdim. Xo'sh, bu yoqqa ayiqchalar. Bu yoqqa esa mana bu qarichi pechennikchalar. Pechenniklar qo'yib olamiz va keyingisiga bu yerda hozir mana bularni yeyib olamiz. Shokoladlarni ham Хорошо. Va bularni ham menimcha birinchida turardi. Ha, u menimcha osonlik ketyapti. Qanaqasiga Qorbobo keta olmadi. Xo'sh, menimcha bu sandiq ochilmayapti shunga. Bular hammasi solindi. Bo'ldi, bitdim. Endi richakni ber. Rahmat. Endi senga richakni beraman. Richak. Rahmat. Xo'sh, bolalar, endi keyingisiga o'tamiz. Bu juda ham oson. Ha, bo'ldi. Mana bola, mana endi tepaga chiqib keldik. Mana nihoyat. Bo'ldi, endi tepadagi sovg'alarni olamiz. Xo'sh, ochaman va sovg'alar. Yana elfmi? Salom, qanaqa yordamim kerak? Aytaver. Husanboy, menga yordaming kerak. Nima? Aytaver. Sandiqdagilarni tekizlab berishim kerakmi? Nadel bo'lib ketdi. Yo'q, unaqa emas. Menga bitta stol yasab berish kerak. Nima? Stol? Mayli. Qanday stol yasayman? Qani? Menda stol yo'qmi buncha? Yo'q ekan. Bo'ldi. Bola miyam kelmagan qaranglar. Mana bu mollar ko'rmayapman. Mana bularda stol yasasa bo'ladi oxir. Hozir uni ko'rsataman. Mana bittasini maydalaymiz va mana bunday qilib qo'yamiz. Verstakni qo'yib qo'yamiz va qanday yesalardi? Shunday. Men uncha yaxshi bilmayman, shunga ko'raylikchi. Qanday yesalardi bunisi? Hozir. Mana bunday yasarmaydimi? Mana. Xo'sh, mana yasab bitdim. Mana bularni ichiga solib qo'yibman. Mana senga stoling, mana bu yoqqa qo'yibman. Endi menga ber. Rahmat. Endi maza o'tirsam bo'ladi. Men senga richak. Rahmat. Qo'yamiz va ochamiz, bo'ldi. Xo'sh. Yana senmi? Nadel bo'ldim. Yana qanaqa sharting bor? Yo'q, men senga shart bermayman. Rahmat, shunaqa elflar ham bor ekan. Nima qilishim kerak?
Senga beraman, faqat bitta ogohlantirishim bor, Richarddan beraman. U yerdan o'tishing juda ham qiyin bo'ladi. Mayli, nima bo'lsa qorbobo yordam bersam bo'ldi. Xo'p, men senga Richard. O, rahmat. Xo'sh, endi keyingisiga o'tamiz. Keyingisiga o'tamiz. Nima? What the fuck? Bo'lish kerak, sekin bo'lur. Tegib ketsam aniq bilaman. Bular nesta gapishib qolaman. To'rlarda juda ay, to'rlarda yomon ko'raman. Eng yomon ko'rgan narsam-u bu. Ayniqsa Spidermanlarning, ya'ni haligi nima desdi? Haligi o'rgamchaylarni, uni to'rlaridan battar yomon ko'raman. Uni ustiga bulardan chiqish ham qiyin, buni buzish. Bo'lar. Qanday o'taman bu yerdan? Aniq tegsam, bilamanki, aha, bilaman, aytdim-ku. Tegsang aniq endi bo'lasan. Qanday o'taman bo'lar? Mayli. Yangi yil uchun. Yangi yil agar men bormasam yangi yil ham bo'lmaydi. Va qorbobo hamma qishloqlar ham xafa bo'ladi. Shuning uchun ham men mayli. Ay, yo'q, faqat mayli. Chidaymiz, iltimos. To'rlardan olib tashlash kerak. Boshimdan to'rlarni olib tashladim. Boshimdan to'rlarni olib tashladim. Ay, yana yopishyapti. Olib tashladim. Opa, o'tdim. Richard qani? Voy, Richardni so'ramabman-ku. Mana bolalar, Richardni ham olib keldim. Ikkinchi marta o'tdim. Mayli endi. Ketdik. Ha, bo'ldi mana bolalar, mana qoyat. Tepaga ham chiqdik bolalar. Bo'ldi, endi sog'larni tarqatsak ham bo'ladi. Ketdi. Vaqt yana shu emasmi? Qani elflar? Nima sunduq? Bu yerda nimadir yozilgan. Qani o'qiylikchi. Qizil qarobkaga ayiqchani sol, ko'k qarobkaga mashinani sol, oq qarobkaga kukulani sol. Shundan so'ng senga richak beriladi. Richak beriladi. Rahmat. Lekin elf yo'q ekan, mayli. Xo'sh, bu yerda ko'k mana va bu yerda mana bu va mana bular. Xo'sh, nima dedi? Ko'k qarobkaga mana o'qiylik-da. Xo'sh, ko'k qarobkaga mashinani sol debdi. Ha, mashinani solamiz bo'lmasa. Mana soldik. Xo'sh, keyingisi nima? Xo'sh, qizil qarobkaga ayiqchani sol. Ha, bo'ldi. Let's go. Ayiqchani soldik. Endi oq qarobkaga kukulani sol debdi. Ha, bo'ldi. Let's go. Oson-ku ashi. Endi nima qilishim kerak ekan? Menimcha richak berilishi kerak. Mayli, xo'sh. Hadi. Sola olmayapman ekan. Mana soldim-da nima bo'lsa. Shu yoqqa solish kerak menimcha. Mana rostdan men bilmagandim. Mayli. Shu yoqqa solib qo'yapmiz. Qarachi sola olmadim. Nimagadir kirmadi. Bussam yana tushib ketdi. Men bilmadim, qarachi. Ularning o'zlarining aybi. Mana buni tashlayveramiz. To'xtanglar, menga richak bersin. Richak? To'xtanglar. Kodli ekan bu. What the fuck? Kodini aman, balki ochsam chiqar. Ochib ko'raylik-chi. Ha, ichida yozuv bor. Demak, buni ichida nima bor? Kod bor aniq. Buni kod bor. Ha, 0403. Bo'ldi, oson-u. Xo'sh, yozib ko'ramiz. 0403. Хорошо. Ochildi, bo'ldi. Ha, bo'ldi, mana maqsadimizga erishdik. Ozgina qoldi maqsadimizga. Xo'sh, nima qilishimiz kerak bu yerda? Labirint. Ha, labirint ekan. Xo'sh, yo'q, bu yer emas. Xo'sh, mana bu joyga boraylik-chi. Yo'q. Topdim. Lekin bu yerda richak qani? Nima? Yo'q, qanadir labirintda richak bormidi-ki-na? Mana bu yerlarda qaraymiz, yaxshilab qarash kerak. Yaxshilab qarashim kerak. Nima? Bo'l, ko'ryapsizlarmi sizlar ham? Ana bu yerda bir narsa bor. Qanday o'tsam bo'lar ekan?
Xo'sh, yaxshilab qaraymiz bu yerdami? Qanaqasi? Ha, shu yerda bo'lish kerakcha. Ha, mana sunduq. Ha, sunduqda richak bor. Mana buni tashlab yuborish kerak. Hop. Короче, ha, richak topdim va shunaqasi o'tish kerak edi menimcha va adashib ketibman. Va mana bu joyga qo'yamiz. Bo'ldi, ochamiz. Ha, bo'ldi, mana tashqariga ham chiqib qoldim. Bo'ldi, u mana sovg'alar. To'xtanglar. Ko'cha qop-qorong'u. Demak, u hozir 12 bo'lib qoladi. Tezroq, hamma sovg'alarni olishim kerak. Hammasini hozir mana oldim. Xo'sh, hammasini bitta joyga, hammasini qo'yib ketamiz. Xo'sh, mana bu yerga sovg'alar, bu uyda nima qani? Ha, bo'ldi. Borga kelayotganda mayli. Unga bironta sovg'a tushib qolar. Mana sovg'alarni qo'yib ketamiz. Bo'ldi. Juda ham xursandman. Xo'sh, let's go. Boshqalarga ham nima ishi yo'q hech kimga. Ha, mayli nima bo'lsa ham. Xo'sh, mana sovg'alar. Mana. Xo'sh, mana. Uy, qishloqlar. Salom qishloqlar. Sovg'alar. Rahmat, Husoboy. Arzimaydi, mana buni ham olib ol. Maza qilyapsizlar shekilli. Mayli, qarich. Mana bu yer bo'sh ekan. Solib qo'yamiz. Va men o'zimning eng yaxshi ko'rgan albatta, to'xtab turinglar. Bolalar, to'xtab turinglar. Adashibman, sovg'alar yetmayapti. Shuni ham o'ylamayapman. Mana bu yerda bir ikkita sovg'alar. Uzr, mana buni ham ichida normal sovg'alar chiqadi. Xo'sh, mana bu sovg'ani olamiz. Xo'sh. Qishloqqa. Yo, salom qishloqlar. Men sizlarga sovg'alar. Rahmat, Husoboy. Arzimaydi. Eshiklar yopib qo'yibman. Bo'lib juda ham xursandman. Va bu yerda o'zimning qo'shnim bo'lish kerak. Men qo'shni. Qishloqqa nima qilyapsan? Bilmadim. Men qaraychi, men senga sovg'a. Rahmat. Bo'ldi. Sovg'a olib ketdim. Ish yapamiz. Bo'ldi. Juda ham xursandman. Bo'ldi. Hangiga kimizda? Qorboboga yordam berganimda juda ham qattiq xursandman bo'ldi. Sizlar menga yoqsan. Keyingi videomda ko'rishguncha.